Assalomu alaykum akalar, yaxshimisizlar? Bitta tikka olib kelishdi. Reanimatsiyaga tayyor bo'lib qolibdi. Ancha holatlari urinib bang'illab yetibdi tikkoyimiz. Zazorlarini ko'rib turibsizlar. Qanotlari karnizlari ham chirib oqib ketibdi. Orqa bagajlari hattoki mana ichlarigacha yorilib ketibdi. Xudo xolasa buni chiroyli qilib qilamiz. Xudo xolasa buni yoshartiramiz. Xudo xolasa polni kuzib bo'ladi. Xudo xolasa kuzatishga davom etinglar. Keyingi jarayonlarni qo'yib boraman. Shunaqangi xizmatlar kerak bo'lsa aloqaga chiqarasizlar. Manzil Toshkent Bitar Marg'ilon Kurida oldida.